aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademiy o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bugungi videoda ham oldingi darsimizdagi munozaramizni davom ettiramiz ya'ni aktivlarning daromadliligi haqida gaplashishda davom etamiz oldingi videoda men sizlarni aktivning daromadliligini aniqlaydigan bir nechta usullar bilan tanishtirib o'tgan edim keling ularni yana bir marta esga olsak shunday qilib aktivning daromadliligini aniqlash uchun biz aksariyat moliya manbalarida va moliya darslarida uchratishimiz mumkin bo'lgan birinchi formula bu sof foydaning aktivlarga nisbati ikkinchi formulani esa asosan vikipediya saytida uchratishimiz mumkin bunda aktivning daromadliligini aniqlash uchun sof foydaga kreditdan to'lanadigan foizlar qo'shiladi va hosil bo'lgan qiymatdan foizlardan tejalgan soliqlar ayirib tashlanadi so'ngra suratdagi qiymat aktivlarga bo'linadi uchinchi formula esa operatsion foydaning aktivlarga nisbati men bu formula bilan sizlarni birinchi bo'lib tanishtirgan edim ya'ni aktivning daromadliligi nima ekanligi haqida gaplashganimizda aynan mana shu formulani tanishtirgan edim keyin esa o'tgan darsimizda yana bir formula bilan tanishdik 4 formula EBIT ning aktivlarga nisbati ebit nima deydigan bo'lsak ebit bu foiz va soliqlarni to'lagungacha bo'lgan daromadlar hisoblanar ekan shuningdek ebit haqida batafsil tanishganimizda u operatsion hamda nooperatsion foydani o'zida aks ettiradi deb aytgan edik demak ebitni operatsion hamda nooperatsion daromadlar yig'indisi desak ham bo'lar ekan shunday qilib aktivning daromadliligini aniqlash uchun men oxirgi uchinchi va to'rtinchi formulalarni afzalroq deb aytgan edim aktivning daromadliligini aniqlashda birinchi va ikkinchi formulalardan foydalanmagan ma'qul degan fikrni ilgari surgan edim keling buning sababini o'rganish uchun oddiy bir misol ko'ramiz tasavvur qilamiz ikkita yani bir xil kompaniya bor ikkala kompaniyaning ham aktivlarining qiymati bir xil ya'ni o'n million dollarni tashkil etadi deb tasavvur qilamiz demak b kompaniya uchun ham o'n million dollar endi ushbu kompaniyalarning aktivlarining daromadliligini belgilab olishimiz kerak keling biz mana bu o'tgan darsda yozib qo'yganlarimiz a kompaniya uchun aktivning daromadliligi o'n foiz b kompaniya uchun aktivning daromadliligi o'n besh foiz degan qiymatlarni olamiz demak a kompaniya uchun aktivning daromadliligi o'n foiz ekan keling biz buni mana bu oxirgi to'rtinchi formula bilan hisoblagan bo'laylik ya'ni ebitning jami aktivlarga nisbati shunda ebitning qiymati o'n millionning o'n foizi bir millionga teng bo'ladi demak aktivning daromadliligi 10% bo'lsa unda ebit 1 million dollarga teng bo'lar ekan 1 million dollar yana bir marta tushuntirib o'taman aktivning daromadliligi 10% bo'lsa bu bo o'z navbatida EBIT ning aktivlarga nisbatini bildiradi bundan ebit 1 million dollarga teng ekanligi kelib chiqadi ya'ni biz 10 million dollarni 10 foizga ko'paytirib bu qiymatni topib oldik o'z navbatida ebit bu foizlar va soliqlarni to'lagunga qadar bo'lgan daromadni anglatar edi keling buni ham moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobotda yana bir marta ko'rsatib eslatib o'taman demak biz o'tgan darsimizda aytib o'tganimizdek ebit ham operatsion hamda nooperatsion daromadni o'z ichiga oladi ebitni topish uchun biz pastdan yuqoriga qarab hisoblaymiz deb aytgan edik ya'ni sof foydaga soliqlar qo'shiladi shunda soliq qacha bo'lgan foyda kelib chiqadi Soliq qacha bo'lgan foydaga esa foizlar qo'shiladi shunda bizga foizlar va soliqlarni to'lagunga qadar bo'lgan daromad hosil bo'ladi demak ebitni eslab oldik shunday qilib a kompaniyaning ebiti 1 million dollarni tashkil etadi endi b kompaniyaga e'tiborimizni qaratamiz b kompaniyaning aktivlarining daromadliligi o'n besh tashkil etar ekan aktivning daromadliligi 15%, Aktivnin 15 bo'lsa bundan ebit 1.5 million ekanligi kelib chiqadi demak ebit 1.5 millionga teng ekan biz hozircha balansning ikkinchi qismiga o'tmay turamiz faqat aktivlarni hisobga olib qaraydigan bo'lsak ya'ni EBIT ning jami aktivlarga nisbatini yoki operatsion foydaning jami aktivlarga nisbatini olib qaraydigan bo'lsak ikkinchi kompaniya birinchi kompaniyaga nisbatan o'zining aktivlaridan juda ham yaxshi foydalanayotganligini ko'rishimiz mumkin shuning uchun ham menga aynan mana shu uchinchi va to'rtinchi formulalar yoqishini aytgan edim yana bir marta eslatib o'taman bu ikkala formula bir biriga juda ham yaqin hisoblanadi agar kompaniyaning no operatsion aktivlari va nooperatsion daromadi da bo'lmasa unda ebit operatsion foydaga teng bo'lib qoladi shunday qilib biz balansning ikkinchi xususiy kapital hamda majburiyat qismiga e'tibor qaratmasdan faqatgina aktiv qismini hisobga olib aktivning daromadliligini aniqlasak bo'lar ekan endi aytaylik a kompaniyaning xususiy kapitali uning aktivlaridan iborat ya'ni a kompaniyaning hech qanday majburiyatlari yo'q shunday ekan aktivlar albatta xususiy kapitaliga teng bo'ladi endi ushbu kompaniyaning soliqqacha bo'lgan foydasini topish uchun ebitdan foizlarni ayirib tashlashimiz kerak soliqqacha foyda hozirgina aytib o'tganimizdek bu kompaniyaning hech qanday qarzlari yo'q demak hech qanday foizlar ham to'lamaydi shunda soliqqacha bo'lgan foyda ebitga teng ekanligi kelib chiqadi demak soliqqacha bo'lgan foyda ham bir million dollar ekan endi sof foydani topish uchun biz soliqqacha bo'lgan foydadan soliqlarni ayirib tashlashimiz kerak tasavvur qilaylik bu kompaniya soliq bo'yicha ancha imtiyozlarga ega yoki deylik ushbu kompaniya o'tgan yilda ancha muncha yo'qotishlarga uchragani uchun bu yilga kelib barcha soliqlardan ozod etilgan shuning uchun ham joriy yilda a kompaniya hech qanday soliqlar to'lamagan shunday ekan kompaniyaning sof foydasi ebitga teng bo'lib qolmoqda demak sof foyda ham bir million dollarni tashkil etadi endi biz aktivning daromadliligini birinchi formula orqali ya'ni sof foydaning aktivlarga nisbatini olib hisoblaydigan bo'lsak unda aktivning daromadliligi o'n foiz bo'lib qolaveradi ya'ni biz bir millionni o'n million dollarga bo'lsak o'n foiz ekanligi kelib chiqadi demak kompaniyaning hech qanday qarzlari bo'lmasa va u kompaniya soliqlardan ozod etilgan bo'lsa aktivning daromadliligi ebit bilan hisoblaganimizda ham bir million dollarni tashkil etmoqda sof foyda bilan hisoblaganimizda ham bir million dollarni tashkil etmoqda endi diqqatimizni b kompaniyaga qaratsak b kompaniyamizning qarzlari bor aytaylik b kompaniyaning qarzi besh million dollarni tashkil etadi besh million dollar demak uning xususiy kapitali ham besh million dollarni tashkil etgan bo'ladi ya'ni biz xususiy kapitalni aniqlash uchun aktivlardan majburiyatlarni ayirib tashladik kompaniyaning besh million dollar qarzi bor ekan demak u yillik foizlar to'laydi aytaylik har yili b kompaniya yillik o'n foiz to'laydi demak har yili besh yuz ming dollar to'lashiga to'g'ri kelar ekan besh yuz ming dollar foizlar uchun to'laydi endi keling kompaniyaning soliqqacha bo'lgan foydasini topamiz soliqqacha bo'lgan foydani topish uchun ebitdan foizlarni ayirib tashlashimiz kerak ya'ni bir yarim million dollardan besh yuz ming dollarni ayirsak soliqqacha bo'lgan foyda bir million dollarni tashkil etadi sof foydani topish uchun soliqqacha bo'lgan foydadan soliqlarni ayirib tashlashimiz kerak aytaylik ushbu kompaniya xuddi oldingi misolimizda ko'rganimizdek soliqlar uchun o'ttiz foiz so'lashi kerak demak yozamiz soliqlar uchun bir million dollardan o'ttiz foiz taxminan uch yuz ming dollar deb olamiz ya'ni buni minus deb qo'yamiz xarajat ekanligini bildirish uchun shunda sof foydamiz sof foyda yetti yuz ming dollar ekanligi kelib chiqadi demak sof foydani topish uchun soliq qacha bo'lgan foydadan soliqlarni ayirib tashladik shunda yetti yuz ming dollar kelib chiqdi endi keling ikkala kompaniyaning ham aktivlarining daromadliligini birinchi formula yordamida hisoblaymiz demak sof foydaning aktivlarga nisbati dastavval a kompaniya uchun hisoblaymiz a kompaniyada sof foydamiz 1 million dollarga teng edi aktivlarimiz esa 10 million dollarga demak 1 million dollarni 10 million dollarga bo'lsak a kompaniyaning aktivining daromadliligi 10% foiz ekanligi kelib chiqadi b kompaniyanikichi b kompaniyaning sof foydasi 700 yuz ming dollarga teng bo'lib chiqdi 700 yuz ming dollarni 10 million dollar ya'ni jami aktivlar qiymatiga bo'lsak b kompaniyaning aktivining daromadliligi 7 foizni tashkil etar ekan ko'rib turganingizdek sof foydani topish uchun biz b kompaniyada EBIT dan foizlar hamda soliqlarni ayirib tashladik natijada mana bu ko'rsatkich juda ham past bo'lib ketdi lekin EBIT ni hisobga olgan formulamizda esa aynan b kompaniyaning aktivining daromadliligi yuqori ekanligini bilgan edik mana shuning uchun ham men uchinchi hamda to'rtinchi formulalarni aktivning daromadliligini to'g'ri baholovchi formulalar deb aytgan edim chunki bizning hozirgina ko'rgan misolimizda a kompaniyaning hech qanday qarzlari yo'qligi sababli hamda qandaydir yo'llar bilan soliqdan qochganligi uchun uning aktivlarining daromadliligi yuqori ko'rsatkichni ko'rsatmoqda lekin b kompaniya foizlar bo'yicha to'lovlarni amalga oshirganligi uchun hamda soliqlar bo'yicha hech qanday imtiyozlarga ega bo'lmagani uchun birinchi formula bo'yicha hisoblaganimizda uning aktivlarining daromadligi past chiqib qoldi lekin o'zingiz guvohi bo'lganingizdek bu aktivning daromadliligini baholash uchun xolis baho emas shuning uchun ham men aynan mana bu yuqoridagi ikkita formulani aktivning daromadliligini to'g'ri baholay olmaydi deb hisoblayman bizga vikipediya maslahat berayotgan ikkinchi formulaga qaraydigan bo'lsak unda ham sof foydaga foizlar qaytarib beriladi undan so'ng esa foizlardan tejalgan soliqlar ayirib tashlanadi hozirgina guvohi bo'lganimizdek kompaniyalarning foizlar bo'yicha to'lovlari bir biridan mutlaqo farq qilishi mumkin qaysidir kompaniyaning umuman qarzi bo'lmasligi mumkin qaysidir kompaniyaning esa katta miqdorda qarzi va foizlari bo'lishi mumkin shuningdek bu formulada foizlardan tejalgan soliqlar ayirib tashlanmoqda boyagi misolimizda ko'rganimizdek ba'zi kompaniyalar soliqlar bo'yicha turli imtiyozlarga ega bo'lishi mumkin ba'zi kompaniyalar esa katta miqdorda soliqlar to'lashi mumkin shunday ekan soliqlar va foizlar bo'yicha to'lovlar aktivlarning daromadliligini adolatli baholashda bizni chalg'itishi mumkin ekan bu yerda biz e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan eng muhim jihat har bitta kompaniya o'zining aktivlaridan qay darajada foydalana olmoqda aktivlaridan foydalanib qanchalik daromad olmoqda mana shu jihatlar haqiqiy investorlarni qiziqtiradi shunday qilib biz bu darsimizda aktivning daromadliligini aniqlaydigan bir nechta usullarni bir biriga taqqosladik va ularning eng afzallari qaysi biri ekanligini bilib oldik